8-savolimizni ham to'g'ri topdik va biza oldinga oldinlab ketyapmiz. Keyingisi double point. Xo'p, Orden in Zeit von vorher ist nachher. O, bu nemischaga o'tib ketib qoldik biz. Xo'p. Nemis tilini bilmasligimiz bizga pand beryapti. Savolga qarasak bo'lar ekan. Zeit von vorher zu nachher. Xo'p, ketdik. Demak, goes bo'ladi birinchisi present simple. Have gone present perfect. Balki shunday bo'lar. Incorrect bo'ldi. Demak, had wanted, was playing, have done, keyin goes bo'lar ekan. Menimcha ikkinchi o'rin, uchinchi o'ringa tushib ketdik. To'g'risi savolga uncha tushunmadim. Nemischa savol berildi bu yerda. Yana shu Zeit von vorher zu nachher. Zeit, time. Vaqt. Nachher. Bilmadim.